Assalomu alaykum, Hamza Uz kanali obunachilari. Biz obunachilar, aka uka, opa singillar, obunachilar, sizlarga bir donagina toza qonli simental topib qo'ydik. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Unga yaxshilab o'tirib, ko'rib, oxirigacha narxlarini eshitib, ko'rib olaverasizlar. Ekranga telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqib kelinaveradi. Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Tinchlik shaharchasida Hamzadan bir donagina toza qonli bo'lgan simental buqa sotiladi. 4 oylik. Mana. Janavor nima deyapti bu? Orqalarini qaranglar. Go'dalar qarang. Go'dalar, stakan tuyoqlar, oyoqlari, obunachilari. Mana stakan tuyoq oyoqlari. 1 tonnalik qilaman deganlarga obunachilar. 1 tonnalik qilaman, ishqibozman. Bitta olaman, zo'ridan olib boqaman. Bitta olaman, zo'ridan olaman deganlarga obunachilari. Bir qarich. Bir qarich. Qarichda ikki tomoni ham sutga to'yib ichgan, Sutga to'yib ichgan obunachilar. Sutga cho'milganidan. Shalpanquloq, oq kipri, oq tumshug'idan. Oq tupri, oq tumshuq. Stakan tuyoq nima deyapti bu? Go'dalarni ko'rsating, go'dalarni qarang. Janavor. Janavor. Obunachilar narxini bo'lmasam 4 oylik, oyliklari 4 oylik. Narxi 25,5 million so'm, ozgina xayrini qilib beriladi. 25,5. Telefon qilinaveradi. Aloqaga chiqilaveradi. Kelishtirib, molsiz ketilmaydi. Mol bilan jo'natiladi. 25,5 million so'm. Tayyor. Tayyor. Unaqa kerak, bo'kiryapti, sheri sut berish kerak demaysizlar. Shuni olib borasizlar, silosni nimani bo'lsa uraveradi. Obunachilar sразу aloqaga chiqilaveradi. 90 040 89 69 aloqaga chiqilaveradi sразу. Obunachilar bo'lmasam xayrlashamiz. Sog' bo'lar, salomat bo'lar. Gruppalarga jo'natib yuboramiz. Obunachilar podrissa qilib gruppalarga jo'natib, like tugmachalardan esdan chiqmasdan bosib qo'yaverasizlar obunachilar. Sog' bo'lar, salomat bo'lar.